aleyküm. Aziz brotherler, aziz misafirlerimizni kuzatib borayotgan brotherlarimiz va opa-ukalarimiz. Bugun biz sizler bilan xudo xohlasa ot go'shtini qovuramiz. Birinchi suvda qaynatib, keyin qovuramiz. Bularni hammasi qanday bo'lishini, jarayonlarini birgalikda biz video sinema qilamiz. O'sha videoda ko'rib olamiz. Bo'lmasa boshladik. Ot go'shti. Hozir buni maydalaymiz. Keyin 1 soat, 1 yarim soat suvda qaynatamiz. Go'shtni ko'p ham kichkina-kichkina qilib bo'lmaymiz. Normal o'rtacha holatda go'shtni kesamiz. Go'shtni maydalab bo'ldik. Hozir qaynatilgan suvga tuz solamiz. Va maydalagan go'shtimizni qaynatilgan suvga solamiz. Hozir go'shtni qaynatishga qo'ydik. 1,5 soat, 1,5 soatdan keyin go'shtni olib qovurishni boshlaymiz. Go'shtni qaynatib bo'ldik. Endi piyozlarni to'g'rab, pomidorlarni to'g'rab, skorupkaga qovuramiz. Boshladik. Piyozni to'g'rab bo'ldik, endi pomidorni to'g'raymiz. Yog'imiz isidi, asta-sekin. Piyozni tashlaymiz. Sal gina piyozni qovurgandan keyin go'shtni piyozimizni shunaqa sarg'ish rangga bo'lganicha yaxshilab qovuramiz. Qovurilgandan keyin endi go'shtni tashlaymiz. Piyoz bilan qo'shamiz. Bu yerda ziravor, murch, teriz va go'sht uchun ziravorlar. Buni hammasini qo'shamiz. Ularni qo'shgandan keyin yana bir marta aralashtiramiz. Bir marta aralashtirib, keyin tuzni ham qo'shamiz. Tabga qo'yib. Tuz bilan ham yaxshilab aralashtiramiz. Bu
Tuz bilan yaxshilab qo'shgandan keyin endi pomidorni ham tashlaymiz. Чтобы сочный были шучун. Бизда ham сочный бўлади, Худо хоҳласа. Пиёз билан, помидор билан ajoyib chiqish kerak. Yaxshilab bitta qo'shib Endi 15 minut damga qo'yamiz. Aziz do'stlar, 15 minut vaqtimiz o'tdi. Endi go'shtimizni olamiz. Bizni o'pkechdan pishirgan qovurdog'imiz pishdi. Endi buni olib tanovul qilamiz. Hammaga yoqimli ishtaha tilaymiz. Keyingi rolgilarga ko'rishguncha xayr deb qolamiz. Sog' salomat bo'ling.